Sekund ketyapti mı? Assalomu alaykum hammaga aziz do'stlar, aziz obunachilar, charchamayapsizlarmi, sog'omonmisizlar? Sizlar bilan har doimgidek men Hasanman, sizlar Hasan Himmatov YouTube kanalini tomosha qilyapsizlar. Bugun do'stlar biz Jizzax shahriga keldik. O'sha internetda shov-shuv bo'lgan Dilfuza opamiz oldiga keldik. Bilasizlar, xabarlar bor, Buxoroga egzo massajga olib borgandik. Bugun yana keldik. Bugun xudo xolasa bitta joyga olib boramiz. Borganda bilib olasizlar qayerligini. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshimisiz? Sog'la yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshini yetib qoldingizmi, kelib qoldingizmi? Rahmat, yaxshi. Allohga shukr, shunday kim odamlar bor ekan. Yordam berasiz. Biz charchashmaymiz. Shu dardida yuribmiz lekin. Qanday, opa, yaxshimi? Opa, yaxshi. Ilgari bor massajlar yaxshi ancha yordam berdi. Yaxshimi? Hozir mana Toshkent Respublika reabilitatsiyasi ozgina yordam berdi. Endi yurib keta olmayapti. Keyin davom ettirishimiz kerak-da. Doğum ettirişi kere, taşla koymasız kereye de. Taşla koymasız kereye de. Bugün Hıda olası Samarkand'a boramız. İnşallah, inşallah. Bu mesela opanı korsut bu tehlikanı obun açılaka. Assalamu alaikum. Kandayız opa, yakışı mısınız? Çarçama yapsız mı? Rahmat, Allah kesin. Boris Gashkar geldiniz mi yana? Obun açılar buramız, aziz obun açılar. Hammalarınızga salam, yakışı yurtsulama. Anaqa jonim bugun yana Samarqandga boramiz bo'lib ketdilar. Hammalaringizga katta rahmat. Bizni kuzatib boradigan bo'lsalaringiz, videomizni kutadigan bo'lsalaringiz, mana yana Samarqandga yo'l olyapmiz. Hammalaringiz yordam qilganlaringizga rahmat. Yanada yordamlaringizni ayamanglar. Xudo xolasa yaxshi bo'lguncha mana ukamiz bil bog'lab mana yana keldilar. Boringizga shukr, jon katta rahmat. Shunday bu opamiz o'sha Dilfuza opamizning singillari bo'ladi. Hozir Dilfuza opamiz oldiga ham kirib ko'rsatamiz. Ichkarida yotibdimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Qandaysiz o'zingiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlar yaxshimi? Men yaxshiman, Allohga shukr. Mana xudo xolasa endi Samarqandga Hasanjon o'qib ketdilar. Xudo xolasa natijalarni yaxshi qilamiz. Yurib ketaman xudo xolasa. Rahmat sizlarga. Hammalaringga rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Aytdim kecha Samarqandga olib ketamiz deb kecha Toshkentga telefon qildim. O'shandan beri kutib o'tiribdilar deyman o'zi. Kiyinib, sumkalarni tayyorlab. Ha, zo'rmisiz? Zo'rmisiz? Yaxshiman, Xudoga shukr, yaxshi. Xudo Allohga shukr, yaxshiman. Ancha yaxshiman avvalgidan. Ha. Bo'lmasa, olib ketamiz. Bobo siz ham borasizmi? Pulni bo'lmasa. Kaleska qizim maqlamizdan masa. Kaleskaga o'tdi. Moshingacha, endi bavani charchatmaylik endi. Bavani. Bo'lmasa charchat. Shunda kaleskaga o'rnib moshingacha maqlamizdan. Kaleskaga chiqasmi? Bunda menda kutani bo'lsa-da oyog'imdan ko'taradiki. Ana, yana ham dadam charchatma debdi, kelamiz, ko'rasizmi? Ana, ko'tartirmaylar baboga deysizmi? Nima ko'tarvaringlar? Orqa bilan chiqamizmi? Onu yok diye. Ya Allah. Aldım götü alıp alıp oraya. Siz yandan götürürüz bize bir yada. Aldı götü alıp. Juda ko'pchilik obunachilar hozirgacha so'rashadi, shu Dilfuza opa nima bo'ldi, Jizzaxlik opa
Ancha yaxshi oldingida, xudo xolasa. Endi harakatlarni to'xtatib qo'ymasligimiz kerak. Sekin-sekin oyoqqa turg'izib yuboramiz, xudo xolasa. Mashinani oldiga o'tirg'izamiz, ha? Oldi tarafiga. Endi yaqinroq. Mana shu bir o'zim ishlayman. Siz mahkam, mahkam ishlayman. Sumkalarni ham ortaylik bo'lmas. Mana shuni joy qilish qiyin bo'lar ekanda. Olaymiz. Olib kel. Olasizmi? Yo, yopilmaydi mana. Keyin qarilishadi hozir video ana qolaylik. Yapılmaydı bunda. Bana şunu kereyim abi, şunu olmayalım. Bana şu sıkıyın al dedi, bıkkın sefer, bana şu anı kıtayım. Polini kurtar, makalını uzun, kurtar uçkısın. Ne derim oydu? Yola şöyle. Çıkarda, arkada iki alan durduramızı ortaya koyayım. Kurtu ortaya koyalım şöyle. Nasıl ortaya koyalım çıkardı, bıkkın sefer şunu da koyu geliyorduk. Girişte şu. Koşkinden kaçışımızda. Varu. Mesela ben kakoyedim, kesin tuhafta kakoyedim. Sen taktın yerdi sen. Oldu ha, başka nasıl yok mu? Dostlar olmasa biz yolga çıkamız. Endi Samarqandga olib ketamiz va hali xudo xolasa opamizni o'sha oyoqqa turib ketguncha yordam qilishda davom etamiz. Qo'ldan kelgancha yordam qilmoqchi bo'lganlar uchun kartalar qo'yib qo'yaman. Bemalol yordam qilsanglar bo'ladi. Opamizni xudo xolasa bundan keyin Turkiyami, Hindistonmi, qayerga bo'lsa olib borib shu davolatishimiz kerak, oyoqqa turg'izib olishimiz kerak. Opamizda hozir rezultatlar juda ham yaxshi, o'zgaryapti sekin-sekin. Laklarni bosamiz, kommentariy fikrlarni yozib qoldiramiz va kuzatishda davom etamiz. Endi biz Samarqandga yo'lga chiqamiz. Hammalaringizga katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Yordamlaringizni ayamay, Alloh yo'liga ihson qilganlaringiz uchun. Bitta bo'lmasa. Va nihoyat biz Samarqandga yetib keldik do'stlar. O'sha internetda shov-shuv bo'lgan, mashhur bo'lgan va O'zbekistonda bitta bo'lgan, o'sha juda ham ko'plab kasalliklarni, kerak bo'lsa grijalarni ham yo'q qilib yuboradigan gemoroy, o'sha tizzadagi tuz yig'ilishlarini yo'q qiladigan o'sha apparat Samarqandga ham o'rnatildi va nihoyat do'stlar, hozir biz Samarqand shahardamiz. Manzil O'zbekistonskaya 114A, ya'ni O'zbekiston ko'chasi. Obil Voda kanalida oldida joylashgan egzomassajga keldik. O'sha Umid akamizni apparatlarini ikkinchisi bu yoqqa keldi. O'zbekistonda bitta edi apparat, endi O'zbekistonda ikkita bo'ldi. Mana obunachilar baqir o'tib ketyapti. Xullas, samarqandlik obunachilarimiz hammasini mana shu yerga taklif qilamiz. Buxoro o'sha sal chetroq edi. Mana bu yoqdan keladigan tomonda, ya'ni o'sha Sirdaryo, Jizzax, Toshkent, Vodiyliklar
uchun Buxoro sal uzoqroq edi va samarqandliklar uchun ham juda ham qulay bo'ldi. Endi bemalol mana shu Samarqand shahriga kelaversanglar bo'ladi. Hozir biz mana shu yerga olib keldik. Bilasizlar, o'sha Dilfuza opamizni olib kelishimiz kerak edi. Oradan qancha? Bir oy o'tdimi? Bir oymi? 2 oy bo'ldi. Olib kelishimiz kerak edi. Mana 2-chi kurs litsenziyani olishga mana shu yerga olib keldik. Samarqand bizga qulay bo'ldi o'sha Jizzaxdan olib kelishimizga. Xudo xolasa endi mana shu ichkariga olib kiramiz. Bu masalan olib kiraylik Dilfuza opani. Murod aka. Xo'sh, mana egzom masalasi yozib qo'yishgan. Bemalol bu yerga kelganda topib olishlaringiz ham oson bo'ladi, do'stlar. Ichkariga joylashtiramiz endi. Keling bobo. Endi bir boshdan sekin tushuntirib ketaylik, mana nomer. Bemalol mana telefon qilsanglar bo'ladi. Samar. Ha, o'tiribsizmi? Mana shu yerga o'tiraversam birinchi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizlarmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshimisizlar. Sog' bo'lsiz. Rahmat. Salomat keldingizmi? Mirjon aka. Xush kelibsizlar. Umid akaning ukasi bemalol shu Mirjon akaga telefon qilaversanglar bo'ladi. Misol uchun mana Samarqandlik obunachilarimiz bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa Jizzax, Sirdaryo, Toshkent, Vodiy qayerdan o'sha tomonlarga Samarqand qulay, u Buxorodagi egzo masaj, Xorazm, Qashqadaryo endi ikki tomonga ham qulay. O'sha tomonlarga Buxorodagi egzo masaj qulay. Xullas ikkita bo'ldi endi O'zbekistonda, Buxoro shahrida va Samarqand shahrida. Bemalol telefon qilaversanglar bo'ladi, mana shu akamiz o'zlari javob berib, manzilni sizlarga tushuntiradi, o'zlari kutib olib, xudo xolasa sizlarga qo'ldan kelgancha yordam ko'rsatishadi. Mana sertifikatlar o'z chiroyli boshlibdi. Shuna ishda. Keng xonalar mana keyin mana buni ham bitta ko'rsatib o'taylik. Qanaqa holatlarda mumkin emas degan savollar bo'lishi mumkin. Mana qanaqa holatlarda mumkin emas, mana shu yerda shuni to'xtatib olasizlar da bemalol o'qib chiqib ko'raverasizlar. Massaj apparat bu yoqdami? Massajlar, tirik, bemalol. Uhu, mana do'stlar. Buni sveti ham boshqacha-ku, oqidan ekan. Bu yoqdagi ko'k edi. Xullas mana bemalol mana massaj xonasi Adelney va kutib turadigan joyi Adelney ekan. Bemalol kelaverasizlar do'stlar. Har doimgidek o'sha yangi ko'rayotgan obunachilar uchun bu egzo massaj magnitlimi shunaqa suyaklargacha massaj qiladi. Xullas buni 10 minuta qo'l bilan massaj qilgani 3 soatiga teng deyiladi, lekin undan ham ko'ra zo'r. Qo'l bilan bunaqa massaj qilib bo'lmaydi. Men o'zim ham o'tirganman, hozir yana bir ko'ramiz. O'tiradi. Bemalol. Buni suyaklargacha shunaqa massaj qiladi. Vashe juda ham ko'plab kasalliklarga davo, farzandli bo'lolmay yurganlar avvalambor Allohdan mana shu apparatni ham juda ham ko'p yordam tegyapti. Ya'ni o'sha farzandli bo'lolmayotganlar farzandli bo'lishyapti shuning orqasidan. Grija yo'qolyapti, gemoroy, insultdan keyin vasqoling. Insultdan keyingi vasqolingiz yaxshi bo'ladi. Ha, insultdan keyingi kelursa ham bo'lar ekan. Xullas tizzada mana og'riqlar bo'ladi, tuz yig'ilib qolishlar, o'shalarni yoyib yuboradi. Xullas qon aylanishini juda ham yaxshilaydi. Shu massajga olib keldik Dilfuza opamizni. Bugun xudo xolasa opamiz tushiramizmi endi? Shuna ishda. Charchamagan bo'lsa agar. Shu Asma opa massajga. Tushasizmi? Turib. Massajga qo'shilamizmi? Massaj bir tushiraylik, ha, yo'lda charchab kelgan. Charchoqlarni chiqarib yuboradi, ha. Ishlab turibdimi? Xolamiz o'sha yerda Umid akani o'sha Buxoroda mana shu kelgan mijozlar o'sha xizmat ko'rsatardi. Xolamiz mana endi Samarqandga kelibsiz-da. Obunachilar kelsa o'zingiz shu yerda telefon berdi, so'rashdi. Qanday uzoq yo'l bo'lgani uchun yerdan uzoq yo'l bo'lgani uchun Samarqanddan ochdik. Umidjonni filiali bo'ldik hisobiga. Ana yerdan rostdan aytsam ko'p beribdi xalq. Nervlarni ochib beradi. Buxoroda qon aylanishlar yaxshi bo'lyapti. Odamlarga ko'p foyda beradi, rostini aytsam. Buxoroda ikkita apparat qo'yilgan. U yoqda navbat juda ham ko'payib ketgan, to'g'risi do'stlar. Mana Samarqandda endi Samarqandning obunachilari ham yoqqa borishadi. Bemalol yoqqa kelaversanglar bo'ladi. Xolamiz o'zlari kutib olib,
sizlarga yordam ko'rsatadi. Bemalol kelsangizlar beradi. Aparat o'zi to'p beradi. Qisqilgan nervlarni ochib beradi. Ana davleniyni tushiradi. Qabziyatlarni oladi. Yana endi nima desam gemoroyni tushiradi. Aniq ochiq qo'yib aytayapman doktorlar nimasidan grijaga, ostraxandrozga. Ko'p narsani endi ko'z oldimdan o'tdi-da bu kasallik o'sha Buxoroda Umidjon qolosida ko'p ishladim. Mana shu opamizda grija bor edi, mana grija yo'qoldi. Ha, siqilgan nervlarni ochib-ochib beradi. Qon aylanishi yaxshi bo'lsa odamga shuncha yaxshi kasallik bo'lmaydi. Tayinsiz bu aslida sog'lom odam yotib tursa bo'ladi. Siqilishlar xursandchilikdan ham bo'ladi, xafachilikdan ham bo'ladi. Ularni ochib-ochib beradi. Qon odamga yengil tortadi, charchash yo'q. Ana oshqozon kasallini ochib beradi, toshlarni tushiradi, ko'p ko'z oldimdan o'tdi-da. Ko'rdim. Xullas, bizdan xullas. Qo'yda ko'rganimiz uchun. Siz o'zi o'rgatib mana ko'rding bo'lmasa? Shifo topganmiz uchun mana yana bir marotaba qaytib keldik. Ikki oydan keyin kelasizlar deyishgandi. Lekin mana ancha o'zgarish bo'lgani uchun yana keldik ularga. Mana bu safar qo'lmoq emas. Samarqandga, bizga Samarqand yaqinroq bo'lganligi uchun bu safar Samarqandga keldik. Xudo xolasa opamiz yurib ketadi. Xudo xolasa. Katta niyatlarimiz keldik. Bunu bulmasa o'zingiz yotqizib, ana massajlarni olaversang. Shunaqa do'stlar. Tashqariga chiqib, ana Samarqandlik obunachilar uchun manzil yana bir tushuntirib o'taylik. Vada kanal bu tomondanmidi? Vada kanal bu tomonda mana Samarqandlik obunachilar bo'lsa bilishadi. O'zbekiston ko'chasi ekan. O'zi mana chorroqa joyida joylashgan ekan. Mana ikki tajli zdaniya. Birinchi etajda Exo massaj. Mana yozuvlarini ham chiroyli qilib yozib qo'yishibdi. Ha bobo, charchamadingizmi o'zi? Charchamadingizmi? Sizga rahmat. Charchamadingizmi? Obunachilar bilan. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana shu Dilfuzani qaynatasi bo'laman. Mana shuni ko'tarib Buxoroga ko'tarib bordim. Juda uzoq yo'l edi. Bir kurs lichayni olib kelamiz, ikkinchi kurs lichayni ikki oydan keyin bo'ladi degandi. Mana vaqti yetib kelib, mana Samarqandga inshaalloh shu apparatni olib kirishib, o'rnatishib, klientlarni kutmoqda Alloh. Avvalambor bu narsa juda ham ekologik toza, bir igna yo'q. Nima deydi? Bir massaj bo'lib turib, qiyin etmaydi. Faqat bu yerda elektronli usulda o'tkazadigan 10 minutlik massaj onaqasi. Mana o'zim insirab yurardim, qanday yaxshi bo'lib ketdim. Mana o'zi yerda olgan paytlarim. Hozir mana kelinim olib keldim yana qaytarib. Mana hozir lichini olyapti. Inshaalloh har birlari qadamlari mana shularga yetib kelib, mana shu sog'ib ketishlaringiz Xudoyimdan so'rayman. Avvalambor. Yana bir narsa aytib o'taman bo'lsa, bu apparat halol sertifikatini olgan. Eng muhim narsalardan bittasi. Bilasizlar, halol sertifikati har qanday narsaga ham berilavermaydi, har qanday mahsulotlarga ham berilavermaydi. Opamiz ham Samarqanddan kelganmi? Samarqanddan. Opa. Opa. Qarang, qani 1 minut bu yoqqa chiqing qani. Siz qayerdan keldingiz? Men Samarqanddan. Samarqand shahri o'zidanmi? Yo'q, Oqdaryoda. Oqdaryo tumanimi? Ha, Oqdaryo tumanidan. Ha, massaj YouTube'dan ko'rib keldingizmi? Ha. Hafsa. Massaj oldingizmi? Oldim. Nechinchi kuningiz bugun? Birinchisi. Birinchi kuningiz, ha? Birinchi kun. Qanaqa taassurotlar, qanaqa taassurotlar gapiring. Yaxshi, og'riqlarim ancha sezildi, og'riqlarim qoldi, bir tushganimdan sezildi. Suyaklargacha massaj qilamiz. Ha, suyak ichki hamma joy boshlar, qo'llar. Yengil bo'ldingizmi? Yengil bo'ldim. Obunachilar uchun maslahat berasizmi? Ha, kimda kasalliklar bo'lsa kelsin. Yaxshi. Bir marta o'zi mana lichini olganimdan foydasini bildim. Yaxshi, hozir yana ikkinchisini tushaman. Nasib bo'lsa. Kuniga 2 mahal tushiladi o'zi bu apparatga. Ertalab, obeddan keyin. Xolos, bir kunda 2 marta. Bir hafta o'zlichinga bo'ladi, do'stlar. Rahmat. Xullas, shunaqa gaplar, do'stlar. Endi opani hozir massajdan chiqqandan keyin joylashtiramiz bu yerda. Endi ko'ramiz, bir haftami, 10 kunmi mana shu yerda massajni olib, lichinni olib, keyin Jizzaxga olib ketamiz, xudo xolasa. Thank you.
Hani video gidiyordu mu? Ha, video gidiyordu. Kandaya buldu rezultatlar. Evet, rezultatlar gidiyordu. Acayip. Kutlu. Ne dedi? İnan kandaya yerkelekemizde şimdi yerkele taşladı, değil mi? Medyen de kayardı, darbızı uşağı getir başardı. Uşağı sıkıladı, bunlar kuşlar çıkardı. Bunu hazır, namaz tamam oldu. Güzel acayip. Sıların tıbas kılaman kirliler, davaniler, ilgilersiz, başkasız bana baskı geldi kurumlar. Kendi başıma oraya tuttu, kendi yerde hamiye tuttu. Bazı hiç bala yok. Doğum geçişi diye bana nitele sordu. Bunlar geçişi kılışıp gerek. Şu sabahın geçişi kılışıp, şu Bukhara abladı. Videodan alan hamalar yeter başlarken. Allah sohbanı anlatan abilerin işlerini ribacını versin. Onun kadar da aboneşiler de, hamle meneşi kilit yanlarına kuplaşıp, kuplaşıp, bana şimdiden çıkartı, o küsürüz diyemem. Allah var, Allah şükür verirdi. Bunlar vasitaçı, Allah'ım da bana şu kirişçiliğimdir. Bana şimdiden insanların kayırlarından alıp girip, bana şimdiden insanlarını davranırken Allah'ım bize ürün işlerini güden versin. Bana o sağlarda yetişme nasip kılsın. Bana şu da Samarkand'ı da bana şeyden kirip şifat olup gittik için Allah'ım Allah şifa bir gün halde. Ürünler bana şu dertlerden halis bulmakta Allah'ın sporuna nasip eylesin. Bunlar vasitaçı iken bunlar yakıp dövdüm rahmet. Eytemiz hem de Nima arzu atatı olsunlar yetişmek nasip eylesin Allah'ım. Ya hayyu ya kayyumu ya bada as samavatu vel ardı. Ya zal celalu vel ikram. Annahumma soli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Amin. Allah'ım. Rahmat. Hakikaten bu vakit. Sıkılıp koyan tomurları o çıtırdı. Davulenin arama kolatta kaçıp gidiyor. Konaylanış yaşı bilmedi, yaşı bilmedi. Hacı da bırakın yani. 15 gün çek oldu da. Ya da revitesi götürün. Ondan orduyu bir aman, bu daha kılamadık. Yaka borsaya intedim. Tülün tuğrak gireyim dedi. Ama dedim kaça bu tuğrayım ben sana? Abur, 5200 burası, 5200 milyon dedi. Tülüm yok da o kadar. Ne kadar indir? Şere kelevereyim bu boyu. Za şere. Allah subhanahu wa yaşlı ilerledi. Allah'a şükür. Bugungi videomiz shunaqa bo'ldi. Layklarni bosamiz, kommentariya fikrlarni yozib qoldiramiz va kanalga yangi bo'lganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangizlar, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaysizlar va mana shu videoni tanishlarga tashlab qo'yamiz, kimgadir foydali bo'lib qolishi mumkin do'stlar. Bemalol telefon qilaverasizlar, mana nomerlar qo'yilgan. Shu Mirjon akamizga telefon qilsanglar, ekso massajga kelsanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.